Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar, qadrli obunachilar. Xo'sh, bugungi videomiz Etxon yo'nalishida bo'ladi. Buxoro viloyati Chondor tuman Mahmud Farobiydan. Xo'sh, Ilhomov Qobuljon akamizga moddiy tarzda yordam kerak. Xo'sh, qanchadan beri jigar sirrozi bilan chalingan ekanlar kasalligi. Xo'sh, video davomida ko'rib borasizlar. Hozir kuchaygan ekan, o'shanga katta mablag' kerak. Hindistonga olib borib, Hindiston davlatiga olib operatsiya qilish kerak. Katta miqdorda pul kerak. Modellar yordam kerak. Zirsa karta raqamlar hammasi qo'yilgan. 2 nafar sizga bo'ladi. Bemalol telefon qilib ma'lumot olsangiz bo'ladi. Xo'sh, marhamat. Unda videoni ko'rasiz. O'zi batafsil videolar bo'lsa aytilgan. Assalomu alaykum. Men Buxoro viloyati Chondor tumani Mahmud Farobiy qishlog'ida yashayman. Xo'jayinim Ikrom Qobil. Men 6 yildan buyon jigar sirrozi bilan kasal bo'lib kelmoqdalar. Hozirgi kunga kelib ahvollari juda og'irlashdi. Tez Hindistonga olib borib operatsiya qilish kerak. Biz xalqimizdan iltimos qilib so'raymiz. Bizlarga qo'llaringizdan kelgancha yordam beringlar. Bizlardan qaytmasa sizlarga Allohdan qaytsin.